22 avgust günü O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Qurolli Kuchlar Bosh Qo'mondoni Islom Karimov Surxondaryo viloyatining Uzun va Sariosiyo tumanlariga yetib keldi. Shirin jonini xatarga qo'yib, dushman bilan olishayotgan yurt qalqonlariga otalarcha mehr bilan murojaat qilib, har bir zobitning umri uning uchun qanchalar aziz ekanini ta'kidladi. O'sha kun u askarlar bilan oliy qo'mondon bo'lib emas, balki farzandining hayoti uchun javobgar ota sifatida gaplashdi. Men agar yoshroq bo'lsam, agar men shuni ochiq aytaman. Men sizlarning safingizga kelib o'zim o'tirardim. Ana shu tepada. Men prezident sifatida emas, ota sifatida sizlar bilan gaplashyapman. Sizlarni aziz hayotingiz menga kerak, vatanimizga kerak. Asranglar o'zingizni. Bizlar o'z zaminimizda jangni olib boryapmiz. Ular kelgindilar. Ular gazandilar. Nima qilishimiz kerak? Tarımar qilishimiz kerak. Shunday qilishimiz kerakki, birontasi qo'limizdan chiqib ketmasin. Bolam, mana shunday ahvol. Seni joning kerak menga, hayoting kerak. Teröristler kısa müddette yok kılındı. Halkın kursiga kalkan bulup duruyan sarhadımız pasbolları ularning g'araz niyetlerini yankip taşladı. Düşmanını yer bilen yeksan kıldılar. O'zbek askarlarining kuch qudratini nazarga ilmagan bu g'alamislar kichvarani xom sanaganliklarini tushunib ham ulgurishmadi. Xalqimiz baxtiga sarhadimiz lochinlari g'alaba qildilar. Lekin jang talofatsiz bo'lmadi. Bu mardu maydonda bir qancha o'zbek yigitlari vatan uchun aziz jonini fido etdilar. Bu prezident uchun katta yo'qotish edi. O'z farzandidan ayrilgan ota singari uning yuragini og'riq ezardi. Xalqi va prezidenti uchun qilgan qasam yodiga sodiq qolgan bu mart o'g'lonlar orasida Bobur G'aniyev ham bor edi. Farzand dog'ida qaddi bukilgan qahramonning ona izori Munavvar opa prezidentga maktub yo'lladi. Islom Karimov bu maktubni Oliy Majlisda o'qib eshittirdi. Bosqinchilarga qarshi janglarda aziz farzandlardan judo bo'lgan matonatli bir onaxonning yozgan xatidan o'qib bermoqchiman. Oğlumga bergan oq sutimdan mendan ming roziman. Uning yosh umri zoya ketmadi. Oğlum vatanni, xalqini himoya qilib jon fido etdi degan yurak so'zlari menga nihoyatda chuqur ta'sir qildi. Bizi onamiz, tuqqan onamiz, yana bizi onamiz bu vatanimiz. Vatanimizni kimdir bizni onamizni xafa qilsa, endi o'ylab ko'ringlar, biz qanday bularga oqibatda bo'lishimiz kerak. Vatan bizni ona bo'lgandan keyin bularga ham bizni onamizga qanday munosabatda bo'lgan bo'lsa, biz ularga ham xuddi shunday munosabatda bo'lamiz. Ular shuvarani xom sanabdi. Ular nafaqat o'ylamasin, hattoki xom hayo surmasinki, O'zbekistonga kelib qandaydir O'zbekistonda o'zlarini qonunlarini yuritamiz, qandaydir betin narko biznesni qo'yamiz, tranzitni o'tkazamiz degan xom hayolar ham bo'lmasin. Biz o'zimizni vatanimizni, o'zimizni mustaqil respublikamizni har doim himoya qilishga qurbimiz yetadi. Bizlar qurayotgan armiya qudratli armiya bo'ladi. Eng zamonaviy armiyalarni standartlariga mos keladigan kerak bo'lsa, ancha muncha aytaylik, zo'ravonlarni aqlni kirgizishga qodir bo'lgan armiya bo'ladi degan fikrni men aniq shuni aytib, g'urur bilan aytmoqchiman. O'zbek xalqini mana shunday himoyachisi paydo bo'layapti.